Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Aziz birodarlar, talabalar, tabobat xulosmatlari. Imom Suyuti rahimahullohning tibbi nabaviy kitoblarini audio tarjima sharhlashda davom etmoqdamiz. O'tgan darsimizda ilohiy davolarni boshladik. Bir ibodat qay darajada bizga ijobiy ta'sir qilishini so'zlab boshladik ushbu kitobdan. Bugun o'sha shu mavzuni davom ettiramiz inshaalloh. Ko'pincha shunday bo'ladiki, deydi muallif, aynan ibodat ado etilayotgan vaqtda, bu yerda namoz nazarda tutilayotgan bo'lish kerak. Aynan namoz o'qiyotgan vaqtda shunday bir to'g'ri fikrlar keladi. O'zining ishlarini qanday boshqarishlik borasida to'g'ri yo'llar paydo bo'ladi. Yoki o'zi bir javobni qidirayotgan bo'lsa, fikrlab bir javobni javob yana ham aniqlashadi. Ko'pincha tez-tez bo'ladiki, musulmon kishi, ya'ni iymondagi kishi namoz vaqtida, ibodat vaqtida esidan chiqqan narsasini eslaydi. Xotirasiga keladi. Endi bu gapni biz yana qo'shimcha shunday sharhlashimiz mumkin. Biz aytganimizki, ko'pincha biz emas, umuman bu narsa Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan ham kelgan. Bilamizki, shayton ko'pincha aynan ibodatga kirishgan insonlarga hujum qiladi. Ularni chalg'itishga harakat qiladi. Ular shaytonlar bir ma'siyatda bo'lgan gunohdagi kishiga e'tibor bermaydi, o'zi u botqoqda deydi. Juda qattiq taqvodorlarga ham kuchi yetmaydi, ularni baribir chalg'ita olmaymiz deydi, lekin namozga kirishayotgan kishilarga, ibodatga, iymoni endi mustahkam bo'laman degan kishilarga hujum qilishadi va ular chalg'itishga harakat qilishadi. Shu bilan birga namozda xushusini yo'qotish uchun ular xayolidagi har narsalarni keltiraveradi, vasvaslari shunday bo'ladiki, inson hattoki o'sha xotirasidan chiqib ketgan narsalarni ham eslay boshlaydi. Shu bilan u insonni chalg'itaman deydi, lekin bu ham mu'min musulmonlarning foydasiga bo'ladi. Demak, bu bir tarafdan ibodat vaqtida fikrlarning ortiqcha, demak, chalg'imasdan bir konsentratsiya deydi, e'tiborni konsentratsiyasini bir joyga jamlash va shu orqali xotiradan chiqqan narsalarni eslab olishi ham mumkin. Buni ham bir ijobiy tomoni bor. Davomida aytadilarki, namozni o'qish, ibodatni ado etish insonni fikrlashga, o'zining boshlanishiga, umuman qanday paydo bo'lganiga, hayotining boshiga va uning yakuniga e'tibor berishga qaratadi. O'zi bu dunyoda kim edi? Kim hisoblanadi bu dunyoda va keyingi dunyoda kim bo'ladi u? Qayerga boradi? Ya'ni o'zining oxirati haqida o'ylashga undaydi. Ibodat, namoz uni insonni o'zining fikrlash, ma'lum bir demak, fikr mulohazalarini, o'zining shaxsiy fikr mulohazalarini eslatadi. Ayniqsa u uzoq muddat davomida namozda, ibodatda bo'lsa va ayniqsa tunda bo'lsa, qachonki ko'zlar pastga qaragan, ovozlar ancha sokin bo'lgan, atroflar jimjit, jimjitlik va bu dunyoning, demak, ta'sirlari ancha pasaygan, hayvoniy bir chanqoqlik qondirilgan, ruhiy dunyo esa ruhiy olami kuchaytirilgan va buning ta'siri va insondagi bir yomon fikr, bir yoqimsiz, dahshatli bir fikrlari ham xursandchilikka almashinadi. Insonni xushchaqchaq qiladigan fikrlar paydo bo'ladi. Bu yerda mana insonning qanchalik tungi ibodatlari, namozlarining uning, demak, fikrlashiga ijobiy ta'sir qilishi keltirilmoqda.
Aynen şunu bir nesane Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem nazarda tutkenler ki, kaçan ki ular aytkenler ki, ey Bilal, ibadette biz rahat topamız. Rahat topaylik degan ma'noda. Mana shu yerda inson Rasululloh alayhi salomdan shu narsani biz o'rganishimiz kerakki, ibodat bu bizning rohatimiz, rohatlanishimiz kerak, dam olishimiz kerak. Ba'zida dunyo tashvishlaridan, jismoniy ishlardan ham, aqliy ishlardan ham namoz ila taskin topamiz. Dar haqiqat butun badanimiz mazza qivoradi. Mana shuni, shu his tuyg'uni topganlar baxtli insonlar. Shuni ayta olamanki, endi bu yerda shu narsa aytmoqchimanki, dar haqiqat bu bir katta ne'mat. Izoh uchun aytish kerakki, bu bir ulkan ne'mat insonning ibodatda bo'lishi. Qancha insonlar bundan bebahra. Shaxsan o'zimiz ham qaysi bir vaqtlarda juda bu narsalardan uzoqda edik. Alloh hidoyat berdi, Alloh to'g'ri yo'lni ko'rsatdi. Allohga hamdlar bo'lsin. Va yana qachonki u zot aytdilarki, ibodat qilishda men xotirjamlikni topaman. Chunki aynan inson mana shundan rohat topadi. Rohat esa shu ibodatdan chiqar ekan insonni tinchlantiradi. Chunki ibodat qilish mohiyati bu dunyoyu u dunyoda eng oliy bo'lgan bir narsaki, mana shu ibodatlarni qilish o'zida mana shu barcha eng bu dunyoning va u dunyoning yaxshi narsasini o'zida jam qilgan deydilar. Bu ham Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning so'zlari sifatida keltirilmoqda. Biz biroz oldin Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning gaplarini keltirgan edik. Allohning ismi bilan taomlarni hazm qilingizlar va Alloh haqida suhbatlashingizlar. Bu yerda shunday ma'noki, taomni hazm qilishda Allohni zikr qilingizlar va u zot haqida suhbat qilingizlar degan ma'noda. Bu bir sabablarki, qachonki taroveh namozlari odatga kirgan. Nima uchun bu taroveh namozlari shu darajada odatga aylanganki, musulmonlar uchun Ramazon oyida aynan o'sha taomlarni hazm qilishda Allohni zikri bilan hazm qilamiz. Mashalloh. Demak, bu yerda mana tibbi nabaviyda tarovihning ijobiy xususiyatlari ham keltirilmoqda. Shunday qilib, aynan namoz, aynan ibodat vaqtida bu dunyoda va u dunyoda bo'ladigan barcha eng yaxshi narsalar ro'y beradi. Aynan ibodatdan olingan kuch-quvvat Allohni ko'rishlikdan, u zotni yaratuvchimizni ko'rishlikdan sizib chiqadi. Shundan kelib chiqadi. Xuddi buloqdan suv otilgan kabi. Va aynan shu tufayli namozni ado etish suslik va tanamizdagi barcha kasallikni haydaydi. Insonga asl tabiatini keltirib chiqaradi. Unga insonning asl tabiatidan xabar beradi insonga. Shu tufayli u o'zini komil darajaga erishish uchun harakat qiladi. Nimaiki yaxshi bo'lsa va nimaiki yomon bo'lsa, undan qutulishga harakat qiladi. Bu Allohning mana shunday bizga bergan ne'mati ekan. Mana Sahl ibn Sa'ddan quyidagi hadis keltiriladi.
Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ali radiyallahu anhunin gözlerine biraz yine tükürdüler. O aftalmiya, yani ko'z kasalligi bilan azoblanib turgan vaqtida. Va Allohdan bunga bir baraka berishligini so'radi. Allohdan demak Rasululloh sallallohu alayhi vasallam baraka so'rab ko'zlariga tukurdilar va Allohga duo qildilar va Ali shifo topdi. Bu hadis Imom Buxoriy va Muslimlarda kelgan. Qarangki, inson hozirgi tibbiy nuqtai nazardan so'lakda bir infeksiya yo'qmidi, qanday qilib bu bir johillik emasmi? Bemor kishining bemor ko'ziga, kasal bo'lgan ko'ziga so'lakni tukurish deyishi mumkin. Lekin bu yerda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam sabab sifatida qo'llamoqdalar o'zlarini so'laklarini tükürüklerini ve Allah'tan dua kılmaktalar ve kay derecede Allah dualarını kabul kılıçdiklerini her kanda mümin Müslümanlar hem bana bundan örnek alışı mümkünlüğünü kursatmaktalar. Allah alem. Bana şimdi hülasalar mende kelmakta. Hakikatte ise alıp karasak ibadetinin faydalı tamamlarını izohlab berish uchun ushbu bob yetarli emas dedilar. Ya'ni ibodatni namozning foydalarini aytib o'tish uchun bu bob yetarli emas. Bu haqda ko'plab yana gapirsa bo'ladi demoqchilar. Alloh yaxshi bilguvchidir demoqdilar. Vallohu alam demoqdilar Imom Zaydi rahimahulloh. Aytishadiki, bir erkak kişi bir kişi Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem'ge kuz ağrıqdan şikayet kıldılar. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu kişiye cevap verdiler ki nazarını Kur'an-ı Kerim'ge karat dediler. Mena bir yurdayım bir ilahi bir davanı kurmaqdamız ki Kur'an-ı Kerim'ge Allah'ın kelamı'ge nazar salış kuzumuz üçün faydalı. Şifa ta'sir qilishi mumkin ekan. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ko'zga dori bo'ladigan vositalarni bilardilar. Bu yerda surma o'zlari misol uchun qo'llaganlar izoh uchun aytamanki va bir joyda boshqa o'zining qo'llaniladigan narsalarini aytishlari mumkin edi. Lekin shu kishiga aynan demak Qur'oni Karimga Allohning kalamiga qarashga buyurmoqdalar. Bu xos o'sha bemorga bo'lishi ham mumkin. Bu umumiy biz uchun ibrat ham bo'lishi mumkin. Biz ham Qur'oni Karimga nazar solish bilan ko'z nurimizni yaxshilashimiz mumkin ekan. Albatta bu yerda infeksion jarayon bo'lsa, o'zining sabablarini qo'llash kerak. Lekin shu bilan birga Qur'oni Karimga nazar solish shifobaxsh ta'sir etishini shu yerdan bilmoqdamiz. Aytishadiki, yana bir kişi Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem'ge keldiler ve onun kalbi juda bir qorayib ketganligidan qanday desek, juda bir g'azablidir belki bir yomonliklarga to'lganligini aytganlar. Shunda Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem yetimning boshini sila ve unga bir narsa yeyishga ber dediler. Hatta şunday bir şikayet bir kişiden Abu Davud'ga ham qilingan edi. O'shanda u kishi aytgan edilar ki bemorlarni ziyorat qilgan, qabristonlarga borgan, qabrlarni ziyorat qilgan va mana shu qabristonlarga borib qabrlarni ziyorat qilgan va bemorlarni ziyorat qilgan. Mana shu ikki tavsiyani bergan ekanlar. Mana bu yerdan ham ilohiy bir tavsiyalarni ko'rmoqdamizki, insonning qalbi juda qotib ketsa, juda bir rahimsiz bo'lib ketsa, tosh bag'ir bo'lib ketsa, mana shunda yetimlarga qarab, ularga
e'tibor berish insonni qalbini yumshatar ekan. Yo bo'lmasa mana Abu Davud aytganlaridek bemorlarni ziyorat qilish, qabristonlarga borib qabrlarni ziyorat qilish ham qalblarni yumshatar ekan. Mana shu joyda ushbu darsimizni ham yakunlasak bo'ladi. Bu mavzuning yana oz qismi qoldi. Darsimiz cho'zilib ketmasligi uchun keyingi darsga qolishni niyat qildik. Xato kamchiliklar bo'lsa kaminadan, yutuqlar bo'lsa Allohning inoyatidan. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.